Havo mavjlarida ozodlikning qurultoy eshittirishi. Assalomu alaykum. Mikrofon oldida Abdulla Iskandar. Bugungi eshittirishimizda davlat rahbari almashish texnologiyasini muhokama qilamiz. Sizlar bilan birgalikda O'zbekiston prezidentining to'ng'ich qizi Gulnora Karimova Twitterdagi sahifasida O'zbekiston Milliy xavfsizlik xizmati raisi Rustam Inoyatovning mamlakat rahbarligini butkul qo'lga olishini boshlaganiga aniq ishorat qildi. Prezident qizi bu illyuziya uzoqqa cho'zilmaydi deb ta'kidlashni unutmagan bo'lsa-da, mamlakatda kutilayotgan rahbar almashinuvi jarayoniga biroz bo'lsa-da aniqlik kiritdi. O'zbekistonlik 38 yashar siyosiy tahlilchi Anvar Nazirovning ozodlikka aytishicha, Gulnora Karimovaning bu gapi bilan Shimoliy Koreya tipidagi o'zbek boshqaruv elitasini larzaga soldi va mamlakatda davlat rahbari qanday almashadi degan muhokamaga yo'l ochdi. Bugungi qurultoy eshittirishida biz ham davlat rahbari almash texnologiyasini muhokama qilamiz. Eshittirishimizda hozir Rossiyada istiqomat qilayotgan, mana shu davlat boshqaruvi bo'yicha ilmiy ish yozayotgan siyosatshunos Abdusamir Rahmonov ishtirok etmoqda. Abdusamir, assalomu alaykum. Bizni eshityapsizmi? Assalomu alaykum, Abdulla aka. Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Eshityapman. Endi davlat almashish, rahbar almashishi bizani tajribamizda menimcha yo'q. Bugungi O'zbekiston rahbari ham o'sha Kremldan tayinlangan, ya'ni o'sha Mixail Gorbachyovni buyrug'i bilan bitta shirkatga rahbar qilganda tayinlab qo'yilgan O'zbekistonga va bugungacha o'tiribdi. Ya'ni biror bir tajriba yo'q. Menimcha bormi tajriba yangi tarixda? Abdusami. Albatta, endi keng ma'noda olganda bu rahbar davlat rahbarini almashish tajribasi bizda yo'q. Birinchi prezidentdan keyin boshqa prezident saylanadigan bo'lsa, mana shundagina biz tom ma'noda rahbarni almashtirish tajribasiga ega bo'lgan bo'lamiz. Postsovet hududida bir necha prezidentlar almashdi, ular turli holda yuz berdi. Saylovlar orqali Ukrainada, yana Gruziyada, keyin Turkmanistonda, Ozarbayjonda rahbarlar o'zgardi, Qirg'izistonda bir necha bor o'zgardi, inqiloblardan keyin ham turli xil vaziyatlarda. Endi O'zbekistonga nisbatan Ozarbayjon variantini aytib kelishdi shu paytgacha. Bilasiz, Ozarbayjonda o'sha Haydar Aliyev o'limidan keyin o'g'li Ilhom Aliyev rahbar bo'ldi va Turkmaniston variantini aytishdi. Turkmanistonda o'sha kuch ishlatar tizimi vositasida mamlakatda oldin ko'zga ko'rinmagan doktor Berdimuhammedov iqtidorga keldi. Hatto Arab bahorini ham aytishdi o'sha O'zbekistonda ijtimoiy noroziliklar va internetni rivojlanishi bois bu ham bo'lishi mumkin deyishdi. Sizni nazaringizda qaysi biri haqiqatga yaqin O'zbekistonda davlat rahbari almashinish tarzi? Albatta, hayotiy tajriba ko'rsatadi. Lekin men istardimki, albatta bu narsa tinch yo'l bilan bo'lsa, xalq o'rtasida obro'li kishilar va nufuzli odamlarni shu tashviqoti, targ'iboti bilan tinch yo'l bilan bir davlat boshlig'idan ikkinchi davlat boshlig'iga hokimiyat o'tsa, albatta maqsadga muvofiq bo'lardi. To'g'ri, mana bu Ozarbayjon varianti, davlat boshlig'ining farzandi qo'liga o'tishi haqiqatga yaqinroq bo'lib ko'rinayotgan edi O'zbekistonda. Lekin mana bu so'nggi kunlardagi bahs munozara bu masalaga ham hozircha aniqlik kirmaganligini, aniqlik yo'qligini ko'rsatyapti. Abdusamir, rahmat. Endi hozir biz bilan telefon aloqasida o'zbekistonlik 38 yashar siyosiy tahlilchi Anvar Nazirov. Anvar Nazirovni fikrlariga quloq solsak, Anvarjon, sizning nazaringizda, ya'ni davlat rahbari almashish haqidagi bugungi muhokama qanchalik dolzarb? Chunki rahbar o'tiribdi joyida, hali ketaman degan odam yo'q. Qanchalik dolzarb deb o'ylaysiz? Albatta, bu juda aktual masala, bu aktual, bu hayot masalasi. Chunki bilasiz, sodda qilib aytganda, inson bu dunyoga ustun bo'lmaydi. Shuning uchun har bir inson, prezident bo'lsin va kim bo'lmasin, O'zbekistonni rahbari ham bir kun mas bir kun shu lavozimsi, shu O'zbekiston lavozimi, prezident lavozimini tark etishga majbur bo'ladi. Bu majbur bo'layotgani, buni albatta buni tushunish kerak emas, hech kim buni haydaydi, o'ldiradi yo inqilob bo'ladi. Bu tabiiy hol, biologik nuqtai nazarda deyiladi. Shu nuqtai nazarda ham bitta xavfli borki, barqarorlik, tinchlik bitta shaxs bilan bog'lanib qolgan. Shu bundan keyin nima bo'ladi degan savollar ham paydo bo'ladi. Menimcha hozir bizda juda ko'p savol bor. Bu savolga javob yo'q. Biz bilmaymiz qanday mexanizm bo'ladi O'zbekistonda almashuv. Biz bilmaymiz shaxs kim bo'lishi mumkin. Har xil mishmishlar bor buni atrofida.
Anvar, shunday mish-mishlardan biri, demak, O'zbekiston prezidentining to'ng'ich qizi Gulnora Karimova Twitterdagi sahifasida O'zbekiston Milliy xavfsizlik xizmati raisi Rustam Inoyatov mamlakat rahbarligini butkul qo'lga olishni boshlaganiga, ya'ni prezident postini egallash uchun kurash boshlaganiga ishorat qildi. Endi prezident qizi bu illyuziya uzoq cho'zilmaydi deb ta'kidlashni unutmagan bo'lsa-da, har holda shunga ishorat qildi. Bu fikrga sizning munosabatingiz qanday? Anvarjon. Gulnoraxon ma'lumki kasal inson, hozir ozgina ruhiy kasalga uchrab qolganmi, chunki Rustam Inoyatov kasal va yoshi ulug'iga yetgan inson, u bu nomzodlar ichida yo'q. Bu yerda boshqa fikrlar bor, boshqa mish-mishlar bor. Masalan, Shavkat Mirziyoyev to'g'risida buni orqasida Rossiya turibdi. Shaxsan uni qarindoshi Alisher Usmonov va Vladimir Putin degan bor, shunaqa fikrlar bor. Ali Usmonov, Shodiyevlarni, ma'lumki, o'sha Usmonov nimani Mirziyoyevga qarindosh bo'ladi. Mirziyoyev to'g'risida shaxs ketadi. Ma'lumki, Mirziyoyev prezident bo'lishi juda katta xavf tug'diradi O'zbekiston uchun va uni orqasida turgan Rossiya, bu ikkinchi Tojikiston, Imomali Rahmon ikki bo'lib qolishi mumkin O'zbekiston uchun. Endi bu qanaqa bo'ladi, uni hech kim bilmaydi. Hozircha bu ham mish-mish. Chunki O'zbekistonda, masalan, biz bilmaymiz nima bo'layotganini, qanaqa bo'layotganini, nima bo'lishini mumkin. Boshqa mish-mishlar bor Rustam Azimov to'g'risida. Rustam Azimovga bag'ishlangan Fergana .ru saytida juda ko'p maqolalar bo'ldi. Endi bu maqolalarni ham paydo bo'lishi, bu ham o'sha ketayotgan o'sha prezident lavozimi emas uchun, o'sha prezident merosxo'rligi uchun kurashga o'xshab ketadi. Chunki men, masalan, ko'p o'sharda yozilgan ma'lumotlarga ehtiyotkorlik bilan qarardi. Bu aslida O'zbekiston rahbari prezidenti va iqtisodiyotini tepasida turgan Rustam Azimov emas, hamma uchun javob beradi, hamma narsa uchun. Buni hamma narsa, hamma tomonlama ayblash ham noto'g'ri bo'ladi. Bu juda sodda va juda bir primitiv, oddiy tushuncha bo'lib qoldi. Endi bu mish-mishlar paydo bo'lishi internetda, bu mish-mishlar paydo bo'lishining sababi o'sha hozirgi chiqayotgan maqolalar bir-biriga qarama-qarshi, birinchi tomondan, ikkinchi tomondan oddiy hol har bir bizning mamlakatimiz uchun, chunki odamlar ham bilishni istaydi, nima bo'ladi, prezidenti yoshi katta va qanaqa bo'ladi. Bu degani prezident ertaga prezident lavozimidan voz kechadi emas, chunki biz buni ham bilmaymiz, nima bo'lyapti, qanaqa saylovda o'zlari lavozimini qo'yadi nomzodlarni, boshqa odam bilan, bu ham faqat savol. Anvar Nazirovni fikrlari edi, siyosiy tahlilchi Toshkentdan. Davlat rahbari almashish texnologiyasini muhokama qilyapmiz, chunki O'zbekiston prezidentining to'ng'ich qizi Gulnora Karimova o'zining Twitterdagi sahifasida mana Rustam Inoyatov prezidentlik posti uchun kurashyapti deb bu mavzuni ochib berdi. Endi hozirgina mana eshittirishimizga Fransiyada istiqomat qilayotgan tahlilchi Kamoliddin Rabimov qo'shildi. Kamoliddin, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Endi mavzuni sal ertaroq boshlab yubormadikmi? Ya'ni qanchalik dolzarb davlat rahbari almashish mavzusi, chunki Karimov hali amalda, hatto mana Xitoy Kompartiyasi siyosiy byurosi a'zosini qabul qildi Oqsaroyda. Hech qanaqa kelish haqida gap yo'q, faqat mana shu Twitterdagi mish-mishlar bois mana shu muhokamaga arziydimi umuman? Menimcha bu mavzuni erta boshlayotganimiz yo'q. Gap shundaki, saylovlargacha hali biroz vaqt bor, ya'ni 2015 yil aprelida prezidentlik saylovlari bo'ladi va kelasi yil 14 yilning dekabrida parlament saylovlari bo'ladi. Lekin qonunchilikka ko'ra prezidentlikka nomzod ko'rsatish taxminan 5-6 oy, kamida 5-6 oy oldin ko'rsatilishi kerak, ya'ni taxminan kelasi yilning oxirlarida prezidentlikka nomzod ko'rsatiladi. Saylov davrida, saylov kunida Karimov 77 yoshdan oshgan bo'ladi. U hozir juda ham qiyinchiliklar bilan xorijga borib chiqib yuribdi, lekin viloyatdagi hokimlarni almashtirishga ko'proq premier ministr chiqyapti. Yana biz bilamizki, konstitutsion islohotlar bo'ldi, ya'ni prezident Karimov tashabbusi bilan 7 yillikdan 5 yillikka tushirildi bundan 2 yil oldin. Va o'ylaymanki, hozirgi paytda mana shu mavzuni muhokama qilishning asosiy siyosiy sababi bu Karimov oilasida ketayotgan juda ham kuchli bo'lgan konfliktning ochiqchasiga, yangi pallaga chiqishi. Ya'ni bir tomondan BBC'ga bergan intervyusida Lola Karimova ichkaridagi muammolarni birinchi bo'lib ko'rsatdi va ikkinchidan mana Gulnora Karimovaning atrofdagi muammolari haddan tashqari kuchli bo'layotganligini biz ko'rdik. Ya'ni bu Rustam Inoyatovga ertami kechmi tashlanishi bu tabiiy hol edi, chunki O'zbekistonda
status quo'ni, ya'ni vaziyatni ushlab turgan kuchli bir ijrochi shaxs bu albatta Rustam Inoyatov, Milliy xavfsizlik xizmatining raisi. Lekin Anvarjon, sizdan oldin gapirganda aytdiki, Rustam Inoyatovni nomzod haqida ko'rish jiddiy emas dedi, ya'ni. Men bu fikrga qo'shilaman. Ya'ni Rustam Inoyatov to'g'ridan-to'g'ri prezidentlikka nomzod bo'lishiga men ham ishonmayman. Birinchidan, uning yoshi katta, ikkinchidan ana yuqorida aytib o'tildi, u odamning sog'lig'i yaxshi emasligi, saxni diabet va yurishga qiynalishi va shunga o'xshagan holatlar uni prezident to'g'ridan-to'g'ri prezident bo'lish imkoniyatlarini qisqartiradi. Lekin Rustam Inoyatov shunday bir shaxski, u kelajakdagi prezident shaxsini aniqlashda katta rol o'ynash ambitsiyasi bor, ya'ni o'zini odamini qo'yish potensiali bor bo'lgan shaxslardan bittasi yoki unga yoqmagan shaxslarni o'yindan chiqarish imkoniyatiga ega bo'lgan shaxslardan bittasi. Kamoliddin, rahmat. Mana hozirgina bizga mana Amerika Qo'shma Shtatlaridan Navbahor Imomova qo'shildi. Amerika ovozi radiosidagi hamkasbimiz. Navbahor, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Navbahor, mana davlat rahbari almashish texnologiyasini muhokama qilyapmiz. Siz mana Amerikadasiz. Tarixga nazar tashlasak, mana shu Xiva xoni Rossiya tarafidan bosib olinganda amerikalik Herald Tribune gazetasini jurnalisti Makgaxin o'sha Xivani ag'darilgan xoni bilan suhbatlashadi va aytadiki, bizning mamlakatimizda, o'sha Amerikada prezidentlar har 4 yilda bir marta almashib turadi deganda Muhammad Rahimxon shok bo'ladi. Ya'ni qanday qilib prezident almashishi mumkin, rahbar almashishi mumkin deb savol qo'yadi. Ya'ni bu o'zbek zehniyati uchun bir kutilmagan, istalmagan va yetti uxlab tushiga kirmagan narsa edi. Ya'ni qanday qilib 4 yil prezident bo'lgan odam o'rnini boshqa birovga bo'shatib berish kerak degan. Ya'ni shu tajriba bizda hali ham yo'q, afsuski, ammo Amerikada mavjud. Mana shu tajriba haqida gapirib bersangiz, davlat rahbari almashish tajribasi qanchalik muhim millat zehniyati uchun? Navbahor, avvalambor katta rahmat suhbatga taklif qilganingiz uchun. Hozir Kamoliddin Rabbimovning so'zlarini diqqat bilan tingladim, to'liq qo'shilaman uning fikrlariga. Amerikada hokimiyat o'zgarishi bu tabiiy jarayon. Boshida shunday bo'lgan, chunki bilasiz, Amerika noldan boshlangan jamiyat, shunisi bilan ham faxrlanishadi. Boshidanoq mana Amerikaga asos solgan insonlardan biri Jorj Vashington birinchi prezident qolishi mumkin edi, lekin 4 yildan keyin hokimiyatni topshirishga qaror qilgan, chunki asoschilarning maqsadi yangi jamiyat, yangi davlat qurish bo'lgan. Masalan, o'sha paytda Yevropada, asosan Britaniyada mavjud tizimdan tubdan farq qiladigan sistema joriy etishgan. Shuning uchun o'sha, masalan, har bir davlat vujudga kelayotganida boshida qo'yilgan muhim qadamlar uning kelajagini belgilab beradi. Afsuski, O'zbekistonda hali bunday qadamlar qo'yilgani yo'q. O'zbekistonda xalq bilan hokimiyat bir-biridan juda ham uzoq. Amerikada boshidan hokimiyat bu xalq. Xalq saylaydi rahbarni, xalq uchun xizmat qiladi va hamma narsani xalq. Endi qanchalik zarur bularni almashib turishi? Qanchalik zarur buni almashib turish? Chunki masalan, bitta kinoni rejissori nuqtai nazaridan olinsa, o'sha kinoni boshidan oxirigacha bitta rejissor olgani ma'qul deyishadi. Yoki bitta kuyni pianinoda boshidan oxirigacha bitta odam chalgani ma'qul deyishadi, lekin davlat rahbari almashib turishi kerak deyiladi. Nimaga bunaqa? To'g'ri, lekin Shuhrat aka, agar oddiy amerikaliklardan so'rasangiz, ular siyosat, hokimiyat yo'lidan boshqa chiqarishadi. Ularning nazarida jamiyat o'zi uchun yangidan yangi liderlarni tayyorlab borish kerak va har 4 yilda ular o'zgarib, yangidan yangi g'oyalar, muammolarga yangidan yangi yechimlar taklif qilishi kerak. O'zbekistondagi asosiy muammo, fojia bu jamiyatning o'ziga yangi lider tayyorlash imkoniyati yo'qligida. Amerikada unday emas. Amerikada har 4 yilda emas, 8 yilda almashadi. Chunki bilasiz, ko'p hollarda prezidentlar qayta saylanadi, lekin 8 yil ham juda ko'p amerikaliklar uchun bu abadiylikdek tuyuladi. Bu juda uzoq davr. Agar ishni 4 yilda eplay olmadimi, qiladigan narsasini 4 yilda qila olmadimi, sahna bo'shatish kerak. Chunki 4 yil juda ko'p amerikaliklar uchun yetarli vaqt biror bir o'zgarish qilishga, dolzarb muammolarni hal etib berishga. Bu siyosiy iroda, siyosiy ongda ham gap ko'p. Rahmat, Navbahor, biz bilan qoling. Endi mana Anvar Nazirov Toshkent bilan bog'lansak, har holda O'zbekiston prezidenti o'g'il qizi Gulnora Karimova boshqa mulozimlardan farqli bo'laroq o'zining Twitterdagi sahifasida O'zbekistonda prezidentlik almashishi mumkin degan ishoratni berdi. Anvar, siz boya aytdingiz, ehtiyotkorlik bilan munosabatda bo'laman uni fikrlariga deb. Nimaga endi? Chunki har holda siyosiy fanlar nomzodi Gulnora Karimova. Nima deb o'ylaysiz, Anvarjon? Gulnora Karimovaning fikriga men juda ham
beparvolik bilan qarayman, chunki Gulnora Karimova alamda hozir va shuni yozganlari juda absurd. Lekin buni yozgan ishlari va qilayotgan ishlari o'zbek elitasini titratib yubordi, silkitib yubordi va ancha katta udar bo'ldi desa bo'ldi, katta zarba yetkazdi. Hech bir muxolifat, hech bir davlat naqa zarba yetkazmagan edi, naqa isyon yetkazmagan edi O'zbekiston hukumatiga, O'zbekiston elitasiga Gulnora Karimovaga o'xshagan. Bu janjal, bu obergini to'kish. Anvar, endi nima deb o'ylaysiz? Buni janjal deb ataymizmi yoki siyosiy munozara deb atasak bo'lmaydimi, Anvarjon? U bilasizmi, u gapirishi mumkin, chunki u odam o'yladiki, butun O'zbekiston maniki deb, endi shunaqa sabab bo'lishi mumkin, lekin uni korrupsiya bilan bog'liq faoliyati bu fakt. Ya'ni uni himoya qilish, undan tashqari haligi oilaviy masala bo'yicha kechirasizmi, gapirsa ham odam uyaladi-yu kuladi, hoy yig'laysan, ho kulasan, onasi bilan singlisini har xilma xil bema'ni narsalarda aylash, bu shunga sabab bo'lgan. Endi bu gapirayotgan narsalari bu qiziqki, shu narsa nima tomonidan, menga qiziq shu narsa, shu inson, shu hukumatga yaqin bo'lgan inson orqali oshkora bo'lib ketdi. Masalan, muxolifat, mustaqil jurnalist yozgan, hech kim e'tibor bermasdi, a bular gapiraveradi, a bular yozaveradi, bu endi oddiy hol degan o'rgangandi. Endi bu yerda elitaga, masalan, prezident oilasiga yaqin bo'lgan inson shu narsalarni ko'targani bu qiziq bo'lib qoldi. Undan keyin bunisi gapirdi, bunisini gapirgandek gaplari umuman judayam absurdli bo'lib qoldi. Lekin hech qachon bunaqa bo'lmagan edi. Bu bizni yangi tariximizda mana shunaqa siyosiy qanaqa bo'lsam buni g'iybatlar o'sha hukumat ichida bo'layotgan bizga notani bizga ommaviy masalan agar xalqimizni olsak, oddiy bizni jamoatchilikni olsak, bular xabari yo'q edi. Endi biz siz bilan xabarimiz bor edi, biz internetga kiramiz, bizga o'xshagan shaxslar ko'p emas. Masalan, o'sha mustaqil muxolifat kuchlari, mustaqil jurnalistlar, analitiklar to'g'risida gapiradi, bu endi qanaqadir tor doiradagi gaplar bo'lib qolayotgan edi. Hozir masalan bunaqa bir katta nimaga chiqib ketishi bu gaplar va u prezident qizi orqali chiqib ketishi, bu mashinasi manimcha juda katta bir yangilik bo'ldi. Anvarjon, endi bu so'z erkinligi, oshkoralik muhitini boshlab bermadimi O'zbekistonda nazaringizda? Oshkoralik bo'lgani, oshkoralik bo'lgani albatta yaxshi, qanaqadir qanaqa sarkastik bir karikatur varianti bo'lib chiqdi bu onasini haligi jodugarlikda ayblash, endi kulgi, bu albatta kulgi, buni ho yig'lagin ham keladi, kulgin ham keladi, shunaqa rahmin ham keladi, kimdir battar bo'ldim deydi, ko'rib hayron qolasan endi shunga. Endi baribir bitta narsani bu ko'rsatadi biz uchun, internet zamonida, internet ommaviy axborot, globalizatsiya, informatsion globalizatsiya zamonida, davrida eskicha stalinistik tizimni metodi asosida bir qanaqadir davlat faoliyat ko'rsatish qiyin bo'ladi. O'zbekiston o'z vaqtida chegaralarni informatsion nimani ochgan mamlakat edi, xabaringizda 10 yil oldin ancha ochgandi, 90-chi yillarni boshida ochildi. Shimoliy Koreya, Turkmanistondek bir mantiqda kelmagan edi, shuning uchun birdaniga yopib qo'yishi, o'ylashdiki o'sha 2005-chi yildan keyin shu narsa shunaqa turadi, shu tinchlik barqarorligini faqat shu yerda o'sha yo'q, bu baribir bunaqa ochilib ketadi, bu informatsion vaziyat umuman boshqa, bu narsaga o'rganish ham bo'lib qoladi, o'rganib qoladi, bu albatta oshkoralik paydo bo'lishini ham ko'rsatadi bir tomondan. Boshqa tomondan baribir bu ko'pgina savollarimizga javob yo'q. Bu savollarni qidirishda davom etamiz. Anvar Nazirov fikrlari edi. Endi mana eshittirishimizda Amerikadan Navbahor Imomova qatnashmoqda, hamkasbim Amerika ovoz jurnalisti. Navbahor, mamlakat ichkarisidagi ba'zi manbalar aytayaptiki, Gulnora Karimovani ayol kishi ekanligi, Gulnora Karimovani o'sha g'arb liberalizmi qadriyatlarini ortiqcha ko'rsatganligi, o'sha moda kiyinishda muhofazakor qatlamlarga yoqmadi va o'shal uchun o'chirib qo'yildi deyishyapti. Sizni bir qarashingiz bormi mana shu iddaoli ayolni chiqishlariga munosabatingiz? Nazarimda bu juda primitiv qarash. Menimcha Gulnora Karimovaning ayol ekani moda olamida o'ziga xos bir o'zbekona inqilob qilishga harakat qilayotgan inson ekani, bularning hammasi nazarimda juda erkinam shu masala. Agar O'zbekistonda vijdonli, irodali, haqiqatda siyosiy jihatdan zehni o'tkir ayol hokimiyatga kelmoqchi bo'lsa, chin dilimdan ishonaman, ko'pchilik ma'qullashi mumkin.
Lekin Gulnora Karimova afsuski ko'pchilik nazarida otasining qizi, buni yashirishdan hojat yo'q. Endi tweetlar yozib oshkora gapirayotgan yangi zamon timsoli emas. Endi tweetlar yozib oshkora gapirayotgan boshqa vazirni bilmaymiz. Masalan, Inoyatovni Twitterda nimasi mikroblogi yo'q. Har holda, ya'ni shu ma'noda biroz agar men Gulnora Karimova jurnalistlar bilan unga keskin savollar bera oladigan jurnalistlar bilan yuzma-yuz o'tirib, boshidan o'tayotgan muammolarini deylik yoki o'sha hozirgi O'zbekistonda bo'layotgan parda ortidagi kurashni muhokama qila olganida, savollarga birma-bir javob bera olganida, unda men Gulnora Karimovaga qarab, mana bu haqiqatan ham yangi zamon odami ekan, yangicha lider bo'lishga qodir inson ekan degan bo'lardim. Afsuski, xuddi Lola Karimovaga o'xshab, u ham Twitterda bir tomonlama. Twitter uning jang maydoni, lekin faqat uni har bir so'zini biz haqiqat sifatida qabul qila olmaymiz, chunki biz savol berish imkoniyatiga ega emasmiz. Agar unga yoqmaydigan savol bersangiz, Gulnora Karimova sizni blok qiladi. Endi u masalan aynan mana shu Gulnora Karimova o'sha davlat rahbari almashinuvi haqidagi mavzuni muhokamaga tashladi, boshqa emas, ya'ni mulozimlardan rahbariyat o'sha boshqaruv elitasidagi. Shu ma'noda bir olqishlayotgandim-da ozgina. Nima uchun Gulnora Karimova shu paytgacha bu haqda gap ochmadi? Chunki uning imperiyasi joyida edi. Hech kim unga nima uchun bunday qilyapsan, nima uchun bunday qadam tashlayapsan deb savolga tutmas edi. Lekin mana boshqa tushganini ko'z ko'radi. Birdaniga hujumga uchrashi bilan Gulnora Karimova adolat haqida gapirish boshladi. O'zbekistonda adliya tizimi, O'zbekistonda korrupsiya, SNB haqida, inoyat haqida gapirishni boshladi. Agar biz uning Twitterdagi har bir gapini tahlil qiladigan bo'lsak, to'g'risini aytsam, bu yerda fakt emas, savol ko'p. Savol ko'p, Anvaram shunaqa deyapti. Savol ko'p. Endi balkim bu savollarga, ya'ni ehtimoli ertani miyamiz, aql shuurimiz bilan yoritish biz ziyonlarning ishi degan gap bor. Kamoliddindan so'rasak, ehtimoli ertani yorita olamizmi? Mana shu Gulnora Karimova boshlab bergan muhokama doirasida, ya'ni davlat rahbari almashish mavzusi. Kamoliddin. Bilasizmi, Shuhrat aka, men bir ikkita joyga aniqlik kiritmoqchi edim. Gulnora Karimovaga nisbatan bosimlar tendensiyasi, ya'ni ishonchsizlik tendensiyasi bugun boshlangani yo'q. 2010-yilda Zeromax yopildi, uning iqtisodiy loyihasi. 2011-12-yillarda u davlat sektoridan chiqarildi, ya'ni tashqi ishlar vazirining o'rinbosari va bir qancha davlatlardagi elchi va O'zbekiston vakili sifatidagi vakolatlari yopildi va mana uning 3-chi sektordagi faoliyatiga chek qo'yilyapti. Ya'ni Gulnora Karimovaning psixologiyasiga biroz e'tibor beradigan bo'lsak, infantilizm juda ham kuchli. U vaziyatda hattoki mana bir qancha qozog'istonlik jurnalistlar savol bergan, uning ustidan nima aytayin, ya'ni kulish ohangidagi savollarga ham u samimiy javob bergan. Ya'ni u shartta xos ikkiyuzlamachilikni yoki mana shunga o'xshash holatlarni tushunmaydi. U uzoq muddat Amerikada yashadi, ya'ni dunyo qarashi shakllanayotgan bir davrda Amerikada yashadi va u baribir O'zbekistonga qaytganidan keyin Amerika, ya'ni G'arb orolchalarini yaratishga harakat qildi va qisman buning uddasidan chiqdi ham. Lekin u O'zbekiston siyosiy rejimi uchun bir boshqa bir zihniyat, boshqa bir fenomen sifatida qolaverdi. O'ylaymanki, Gulnora Karimovaning siyosiy karyerasi va uning kelajagi haqida xulosa chiqarish hali biroz erta. Chunki Islom Karimov nima bo'lganda ham ketishidan oldin, hokimiyatdan ketishidan oldin Gulnora Karimova va Lola Karimovalarning va boshqa oila a'zolarining xavfsizligini ta'minlab ketishga harakat qiladi. Va buning uchun agarki hokimiyatni Gulnoraga bermagan holatda ham, boshqa shaxsga berganda ham, mana shu qizlari yoki bir boshqa shaxslarni hokimiyatga kiritadi, oliy hokimiyatga va yangi shaxsni tegib turishga intiladigan, tegib turishga harakat qiladigan bir mexanizm yaratishga majbur bo'ladi. Ya'ni saroy to'ntarishi haqida gap ketyapti. Biz davlat rahbari almashish texnologiyasi haqida gapirsak, demak, bu siz aytayotgan format bu saroy to'ntarishi yoki saroy fitnasi yoki saroydagi mojaro, ya'ni bu yerda erkin saylov haqida gap yo'q. Mojaro, lekin saroy to'ntarishi O'zbekistonda men ishonmayman bu narsani amalga oshirish mumkinligiga. Balkim keyingi 5 yillikda bu narsaga bir imkoniyat bo'ladi, lekin hozirgi paytda mana biz ko'ryapmiz, Karimov vaziyatni baribir qo'ldan kelgancha boshqaryapti va bu yerda Rustam Inoyatovni men ijrochi sifatida qarayman. Albatta, u
uning Karimovga Karimovning psixikasini inobatga olgan holda qaysi ma'lumot Karimovga qanday ta'sir qilishi mumkin va Karimov qanday bir buyruq berishi mumkin, ya'ni qanday qaror qabul qilishi mumkinligi to'g'risida unda tasavvurlar mavjud. Bu faqat inoyatchida emas, boshqa bir qudratli shaxslarda ham. Lekin asosiy oxirgi xulosani Karimov aytadi va Karimov vaziyat to'g'risida bevosita va bilvosita ma'lumotlarga ega. Rahmat Jamoliddin, endi Anvarjon bilan Anvarjondan so'rasak, Anvar Nazirovdan Gulnora Karimovani yozayotgan tweetlari shu paytgacha mavhum bo'lgan O'zbekistonni siyosatini ertangi kunini biroz oydinlatdimi Anvarjon? Oydinlatdimas, O'zbekistonni siyosiy madaniyatiga yangilik kiritdi. Siyosat kirib keldi bir tomondan. Ikkinchi tomondan bu o'zgarishlarni bir qanaqadir omili desa bo'ladi. Televideniye rahbari o'zgardi deb mana kecha internetda o'qidim. Milliy burch saytida bular aytadiki, bu albatta o'zgarishlarni bir qanaqadir kelajak o'zgarishlarni omilimi yo'nimi, buni ham savol qo'yapti. Men ham savol qo'yamanki, bu o'zgarishlarga olib keladimi yo'qmi, nima to'g'risida gap ketyapti. Boshqa tomondan qaraganda bu yerda iqtisodiy omillar ham bor, chunki bu yili juda ham ko'p savollar paydo bo'ldi. Paxta bilan bog'liq, energetik mustaqillik bilan bog'liq, moliyaviy tizim bilan bog'liq, nafaqalar vaqtida berilmadi, mana aytsam bu korrupsiya muammosi turibdi, bu ham o'zini ta'sirini ko'rsatadi. Shu bilan qay darajada qudrat va kuch yetadi kurashga, chunki bu narsa O'zbekistonni davlatchiligini yo'qotib yuborishiga ham nimasi bor. Va tashqi omillar, o'sha aytdim, Xitoy va Rossiya, bularni ta'siri qancha kam ta'siri bo'lsa, shuncha O'zbekistonni rivojlanishi kuchli bo'ladi. Men sizga shuni aytmoqchiman, bu ham hammasini birga shu omillarni ko'rish kerak. Albatta, bu birinchi aytilgan bu so'zlar, mana shu bo'lgan nimalar, bu yangilik kiritildi. Ilgari mantiq bo'lgan bo'lsa, bu mantiqni o'zgartirishga olib keldi. Endi boshqacha tomonga ketishga majbur bo'ladi. Agarki masalan o'sha kimdir o'ylagan bo'lsa, tepada haqiqatda Gulnora Karimova ozod bo'ladi bo'lsa, bu o'zi bu million narsa. Kim bo'ladi, nima bo'ladi, buni hozir savol emas, lekin albatta hozir ya nomzodlarni mansibga aytdim. Bu Rustam Azim va Shavkat Mirziyoyev. Bular salohiyati xilma xil biriga o'xshamas, bular orqasida kim turishiga, lekin 100% Mirziyoyev orqasida o'sha siz tilingizga olgan shaxs Rustam Inoyatov turmayapti, bu fakt, men buni bilaman. Anvar Nazirov fikrlari edi. Demak, davlat rahbari almash texnologiyasini bugun muhokama qilyapmiz qurultoy dasturida. Kamoliddin, mana eshitirishimiz yakuniga yetyapti. Sizni fikrlaringiz bormi? Ya'ni muhokama qildik. Istiqbolda mana bir nechta nomzodlar ham ko'rinyapti. Mana Anvar Nazirov aytdiki, Mirziyoyev, Rustam Azimov nomlarini tilga oldi, Gulnora Karimova, Rustam Inoyatov nomini tilga olyapti va balki ko'rinmas odamlar paydo bo'lar atrofda. Biz bilmagan Turkmaniston kabi, nima deb o'ylaysiz Kamoliddin? Men masalan ko'rinmas odamlarning paydo bo'lishiga ishonishim qiyinroq. Gap shundaki, Islom Karimovning siyosiy stili, boshqaruv stili buni istisno qiladi. Masalan, Rossiyaning sobiq prezidenti Yelsin bu spontanli, kutilmaganda qaror qabul qiladigan shaxs edi. Lekin Karimov Gosplanda ishlagan va davlat boshqaruvida, o'sha kompartiyada ishlagan shaxs sifatida hamma narsani oldindan planlashtiradi. Va shuning uchun hozir aynan o'sha yuqorida zikrga olingan shaxslarga imkoniyat berildi. Endi nima Kamoliddin? Mana Gulnorani, Lolani chiqishlari menimcha oilaning rahbarining iznisiz bo'lganiga o'xshayapti. Albatta, albatta. Birinchi marta Lola Karimova BBC'ga intervyu berganida xulosa qildimki, balkim 2015-yilda Islom Karimov ketar va bu to'g'risida Lola Karimovadan ma'lumot bordir va shuning uchun u o'zini o'sha distansiya saqlashga harakat qilayotgandir degan xulosa qilgandim. Lekin mana Gulnora Karimovaga nisbatan bosimlar, uning atrofidagi muammolarning kuchayishi bu xulosalarni hali biroz erta ekanligini ko'rsatadi nazarimda, chunki 2015-yilda Karimov yana 5 yillik muddatga qolishi mumkin. Chunki mana shu hali biroz xulosa berishga biroz erta, chunki keyingi bir yilda bu narsa ma'lum bo'ladi. Ya'ni prezidentlikka nomzod kelasi 14-yilning oxirida ko'rsatiladi. Lekin Gulnora Karimova o'zining juda ham ziddiyatli faoliyati bilan rejimga juda ham kuchli zarba berdi. Bu fikrga qo'shilaman. Ya'ni uning o'zi juda ham katta korrupsion sxemalarga aralashdi. Mana hozirgacha ham uning davlat o'sha ekspertlarda ulushi borligi ma'lum, lekin buni isbotlash qiyin. Zeramax orqali yiliga Zeramax kompaniyasi
bir necha milliard daromad qildi. Ya'ni O'zbekistondagi hozirgi ijtimoiy vaziyatdan kelib chiqilsa, bu misli ko'rilmagan katta korrupsiyalar. Ya'ni O'zbekiston davlatining, O'zbekiston jamiyatining resursini 5ta sektor orqali Veramax yilga sug'urib ola boshladi. Hattoki oyliklar berish qiyinlashib ketdi. Ya'ni Gulnora Karimovaning bir tomondan informatsion ochiq siyosati, ikkinchi tomondan korrupsion sxemalari O'zbekistondagi rejimni juda ham kuchli bir zarbaga qo'ydi. Ya'ni bu Gulnora Karimovaning daxlsizligi rejimning muammolariga juda ham kuchli sababchi bo'ldi deb o'ylayman. Rahmat Kamoliddin. Mana biz bilan hozir aloqada Rossiyadan o'sha siyosatshunos Abdusam Rahmonov. Abdusam, sizni fikrlaringiz qanaqa? Qanday ko'rinyapti mana Rossiyadan? Juda ko'p Rossiya matbuoti ham yozyapti, bu mavzuga e'tibor beryapti. Va hatto mana Anvar aytdiki, Rossiya aralashuvi bilan O'zbekistonda davlat rahbari almashishi mumkin degan iddaoni ham ilgari surdi. Sizni fikrlaringiz qanaqa? Abdusam. Mana bu bugungi suhbatdan shu xulosaga kelyapmanki, bu gaplar hali ancha ertami-ki bu davlat almashish masalalarini muhokama qilish, shunchaki bir o'zbek elitasi tomonidan shunchaki xalqni, xalqaro jamoatchilikni fikrini bilish uchun boshlab berilgan bir nima deydi, o'ziga xos o'yinmi deb o'ylab qoldim. Nima bo'lganda ham O'zbekiston elitasiga, O'zbekiston rahbariyatiga kelmoqchi bo'lgan kishi islohotlarni va'da qilish kerak bo'ladi. Islohotlarni, mana shu erkinliklarni va'da qilishi kerak bo'ladi va va'dasini ustidan chiqishi kerak bo'ladi. Chunki bu xalqda bir tushkunlikka xos holat bor. Hech narsa o'zgarmaydi, adolat qilish qiyin degan tushunchalar bor va bunga sabablar mana shu oxirgi vaqtlarda bo'lgan nima deydi, shu moliyaviy boshqa muammolar va mana shu oxirgi vaqtlarda biznes tizimlarini yopib qo'yilishi ham bunga bir qo'shimcha turtki bo'lgan deb hisoblayman. Keyin zehniyatda ham tajriba yo'q, tajribamiz yo'q. Ya'ni rahbar almashganini ko'rmadik-da, o'sha 25 yil oldingi almashgan rahbar. Mana Rossiyadagi rahbar almashganini ko'rdik. Boshqa joyda uzoqlashib ketolmasa kerak hozirgi kunlarda. Endi mana favqulodda holatlar bo'lmoqda. Amerika bilan bog'lansak yana eshitirishimiz yakunida. Navbahor, eshityapsizmi bizani? Navbahor. Alo, eshityapman. Ha. Alo. Mana tashqarilashuv deganda bir tarafdan Rossiya, ikkinchi tarafdan Amerika aralashuvi ham aytiladi. Go'yoki Amerika mana Ukrainadagi, Gruziyadagi voqealarga aralashgan degan iddaolar mavjud. Xo'p, uzoqdan ko'rinsa sizga o'sha Amerikadan ko'rinsa qanday istiqbolli ko'rinadimi O'zbekistonda? Istiqbolsizmi? O'sha rahbar almashinuv tinch bo'ladimi yoki biroz g'alayonli bo'ladimi? Nima deb o'ylaysiz bir? Uzoqdan qaraganda yaqqol ko'rinadi degan gap bor. Amerika aralashmasa kerak O'zbekistondagi vaziyatga. Albatta xavotirda. Ayniqsa hozir mana nima bo'layotganini e'tibor bilan kuzatishyapti. Kecha bir rasmiydan so'raganimda nima deb o'ylaysiz deganimda uning javobi funny dedi. Bu degani kulgili. Aytmoqchimanki, Amerika rasmiylari biz qanchalik ularning O'zbekiston haqidagi bilimini shubhasiga olsak yoki tajribasini, ular juda ham yaxshi tushunishadi nima bo'layotganini. Bu yerdagi o'sha O'zbekiston bilan shug'ullanadigan diplomatlar, umuman tahlilchilar, ekspertlar nazarida Gulnora Karimova O'zbekistondagi bugungi tizimning yaqqol mahsuli. Gulnora Karimova yangi odam emas, u qandaydir bir progress qilishga harakat qilayotgan odam emas, balki shu tizimning ozgina nazorat ostidan chiqib ketgan bir qismi. Hozir shu sabab ham chiquvga olinmoqda va Karimov uchun Gulnora Karimova hozir katta bir muammoga aylanib qolgan. Men o'zim shu gaplashganimda, so'raganimda shu gapni eshitaman amerikaliklardan ko'proq. Va hech kim masalan Gulnora Karimovaga O'zbekistonning kelajagi yoki o'sha istiqbolidagi lider sifatida qaray olmaydi bu yerda. Lekin kimga, boshqalarga qarashyapti masalan? Azimovga qarashyapti, Mirziyoyevga qanday qarashyapti? Boshqalar ham borku, Inoyatovga. Endi masalan chet eldan borgan diplomatlar odatda Karimovning atrofidagi odamlar bilan gaplashganda bilishadiki, oxirgi qaror baribir ham prezident Karimov tomonidan qabul qilinadi. Shuning uchun hamma Karimov nima deyishiga qaraydi xolos. Lekin vazirlar bilan suhbatlar, bular hamma juda ham cheklangan. Bilamiz, masalan, Amerikaning o'sha diplomatik telegrammalarida yozilganida
ko'plab elchilar, masalan, o'sha Toshkentda xizmat qilgan diplomatlar Azimovga qandaydir bir o'zgacha ruhdagi inson sifatida qarashganini bilamiz. Lekin mendan o'zimdan juda ko'p so'rashgan, G'aniyev nima uchun bu doirada ko'rinmaydi deb. Lekin Mirziyoyev haqida uncha ko'p bilishmaydi. Inoyatov haqida o'sha SNBning zolim bir rahbari sifatida bilishadi xolos. Lekin shunday fikrlar ham borki, O'zbekistonda masalan Turkmanistondagi ssenariy takrorlanishi mumkin. Ya'ni shu paytgacha hech kim bilmagan, soyada yurgan, lekin prezidentning ishonchini qanaqadir darajada oqlagan bir inson chiqishi mumkin va bu inson kelajakda Karimovdan qolgan merosni ardoqlashi kerak bo'ladi, Karimov nomini bulg'amasligi, qoralamasligi kerak bo'ladi va o'sha O'zbekistonni nazorat qiladigan, o'sha O'zbekistonni egallab olgan norasmiy qandaydir darajada bir jinoiy kuchga ega elitaning ham ishonchini qozongan, ya'ni o'sha balansni, muvozanatni saqlab qoladigan odam bo'lishi mumkin degan taxminlar ham olg'a suriladi Vashingtonda. Ko'rinmas odam, lekin Herbert Uellsda ko'rinmas odam degan romani bor edi, o'sha ko'rinmasdan yuradi tog' shapkasini o'sha nimasini yechgunga qadar. Shunday, keyin nima uchun masalan shunday gaplarni ham eshitamanki, nima uchun Karimov hozirdan aytishi mumkin bu odam kim bo'lishini. Bu xavfli. Agar Karimov o'sha biz bilgan prezident bo'lsa, o'sha uzoqni ko'ra biladigan, qandaydir faqat o'zi qaror qabul qiladigan odam bo'lsa, hozir aytmaydi uning o'rniga kim kelishini. Lekin kimnidir balki avvaldan tanlab qo'ygan bo'lishi ham mumkin va bu biz bilgan odamlar emas degan fikrlar ham bor bu yerda. Rahmat Navbahor, sizni fikrlaringiz bilan eshitirishimizga yakunlasak vaqtimiz ham tugadi. Demak, ko'rinmas odam haqidagi mavhum bir nuqtada eshitirishimizga yakunlasamiz va javoblardan ko'ra yana savollar ko'p va bu savollarning eng kattasini o'sha Gulnora Karimova o'zining Twitter'dagi sahifasida qo'ymoqda mamlakatni mavhumiy ertasi haqida. Rahmat hammaga, tinglovchilar nomidan bugungi eshitirishimiz qatnashlariga rahmatlar aytaman. Rahmat, sog' salomat bo'linglar.